Davlatimiz rahbari hududlarga tashrifi davomida avvalo yangi sanoat korxonalarini ishga tushirish, yirik ishlab chiqarish loyihalarini amalga oshirishga e'tibor qaratishi bejiz emas. Qaysi hududda sanoat rivojlansa, yirik ishlab chiqarish korxonalari faoliyati yo'lga qo'yilsa, o'sha hududda aholining daromad manbai ko'payib, odamlarning turmush darajasi yaxshilanayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Davlatimiz rahbarining Buxoro viloyatiga tashrifining birinchi kuni ham ana shunday voqeliklarga boy bo'ldi. Xususan prezident hududning iqtisodiy rivoji va mahallalar hayoti bilan tanishdi. Sanoat korxonalarini borib ko'rdi va yangilarini ishga tushirdi. Buxoro qariyb 3000 yillik tarixga shohid qadim diyor. Agar dunyoda insoniyat tamadduniga hissa qo'shgan 5 ta markaz bo'lsa, shubhasiz ulardan biri Buxoro. Ha, u doim dunyoni hayratga solib kelgan. Buyuk donishmand va ulamolarni sanashga esa fursat yetmaydi. Ochig'i, oxirgi yillarda biz uning faqat shonli o'tmishi bilan maqtana oldik xolos. Buguni va kelajagi esa mavhumlik girdobida edi. Faqat tarix bilan ko'krak kerib, qozon qaynatib bo'lmasligini vaqtning o'zi allaqachon isbotlab bo'lgan. Tasavvur qiling, mustaqillikdan keyin Buxoroda birgina neftni qayta ishlash zavodidan boshqa sanoat deb atashga arzigulik korxona qurilgan emas. Keling uzoqqa bormaylik. 2016 yilda viloyatning yalpi hududiy mahsuloti 13.7 trillion so'mga yetib-yetmagan. 2023 yilda bu ko'rsatkich 51 trillion so'mga yetishi aniq hisob-kitob qilingan. O'sish salkam 4 baravarini tashkil etadi. Qishloq xo'jaligiga bog'lanib qolgan viloyatda keyingi yillarda sanoat iqtisodiyotning lokomotiviga aylandi. 2016 yilda viloyatda sanoat korxonalari soni 2000 dan sal oshgan bo'lsa, hozirda 5,5 mingga yaqin korxonalar shu tarmoqda faoliyat ko'rsatyapti. Ularda 2022 yilda 27.2 trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarildi. Vaholanki, 2016 yilda 5,5 trillion so'mga ham yetmagan. Buxoro bugun iqtisodiy potensial jihatdan mutlaqo yangi maqomga ko'tarildi. Shu davrda viloyat tekstil sanoati boshqa viloyatlarga andoza darajasiga yetdi. 2016 yilda Buxoro dalalarida mashaqqat bilan qish bo'yi sho'r yuvib yetishtirilgan paxtaning atigi 24% qayta ishlangan. O'tgan yili esa 80% paxta hudud korxonalarida tayyor mahsulotga aylandi. Bu yilgi paxta hosili esa viloyat korxonalaridan ortmasligi prognoz qilinmoqda. Yana bir muhim fakt: Buxoroda so'nggi 5-6 yilda qurilgan uy-joylar soni yarim asrda qurilgan uy-joylardan ko'ra ko'proq. 2020 yilning o'zida 2000 dan ortiq xonadonga ega ko'p qavatli turar joylar barpo etildi. Buxoroliklarning asriy muammolaridan biri bu suv bilan bog'liq edi. Aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash masalasi ko'p bor yuksak minbarlardan va'da qilinar, katta-katta dasturlarga kiritilar edi-yu, lekin gap moliyaviy masalaga borib taqalganda hamma rejalar sarobga aylanardi. Bir tomchi suvning qadri tilloga teng ekanini buxoroliklar yaxshi bilishadi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan Buxoro viloyati aholisining ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasini oshirish va uning sifatini yaxshilash borasida amalga oshirilgan yirik loyihalar tufayli Qorako'l va Olot tumanlarining 230 ming aholisi toza ichimlik suvidan bahramand bo'ldi. 2016 yilda viloyat aholisining toza suv bilan ta'minlanganlik darajasi bor yo'g'i 48% bo'lgan. Amalga oshirilgan yirik loyihalar sabab qisqa fursatda bu ko'rsatkich 73% yetdi, ya'ni 25% ortdi. Bugun turizm orqali xalqining farovonligini ta'minlayotgan davlatlar ko'p. Masalan, Fransiya. Birgina Eyfel minorasini ko'rish uchun bir yilda 12 millionga yaqin sayyoh tashrif buyuradi. Parijdan ham jozibador Buxorogacha. Ochig'ini aytish kerak, 2016 yilgacha O'zbekistonga sayyoh sifatida kelish amri mahol edi. Buxoroning ochiq osmon ostidagi muzeyini ko'raman degan sayyoh viza olgunicha hafsalasi pir bo'lib fikridan qaytardi. Raqamlarga e'tibor qiling. 2016 yilda Sharq Javohirni ko'rishga jami 817 ming sayyoh kelgan bo'lsa, mamlakat darvozalari ochilib, viza tartibi soddalashtirilgandan so'ng sayyohlar oqimi karrasiga ortib ketdi. 2022 yilda Buxoroga 3,5 milliondan ortiq turist tashrif buyurdi. 4 barobardan yuqoriroq o'sish kuzatildi. 2016 yilda Buxoroda atigi 117 ta mehmonxona mijozlarga xizmat ko'rsatgan bo'lsa, 2022 yilda ular soni 485 taga yetdi. Bu sohadagi o'sish 4 barobardan ortdi. Buxoroda odamlar hayotiga yorug'lik olib kiradigan, iqtisodiyotga impuls beradigan yirik loyihalar ham jadallik bilan amalga oshirilyapti. Peshku va G'ijduvon tumanlarida Saudiya Arabistonining Aqua Power kompaniyasi tomonidan har birining quvvati 500 MW
gigavattdan bo'lgan 2 ta shamol elektrostansiyasi qurilmoqda. Ushbu yirik loyiha 2025-yilda to'liq ishga tushadi. Obyektning foydalanishga topshirilishi natijasida yiliga 1.8 milliard kilovatt soatgacha elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Bu Buxoro viloyatidagi aholi va iqtisodiyot tarmoqlari elektr energiyasi iste'molining 42%ini qoplaydi degani. Xullas, erishilayotgan bu kabi natijalar marra degani emas. Yangilanishlar shiddatini yanada oshirish bugunning talabi. Davlat rahbarining galdagi tashrifidan ko'zlangan maqsad ham shu. Davlatimiz rahbari Buxoro viloyatiga tashrifini an'anadagidek Bahouddin Naqshband maqbarasini ziyorat qilishdan boshladi. Qur'on oyatlari tilovat qilindi. Alloh taolodan o'tganlarga rahmat, yurtimizga tinchlik, farovonlik tilab duo o'qildi. Va sallallohu ala sayyidina va nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. Diniy ulamo bilan suhbatda yoshlar ta'lim tarbiyasi, islom ma'rifati haqida so'z bordi. Yoshlarni yot g'oyalar ta'siridan asrash, bandligiga ko'maklashish, muhtoj oilalarni alohida mehr e'tiborga olish muhimligi ta'kidlandi. Shu yerda majmua atrofida rejalashtirilayotgan qurilish ta'mirlash loyihasi ko'rib chiqildi. Unga ko'ra, Bahouddin Naqshband maqbarasiga to'qi miyona darvozasidan boruvchi tarixiy yo'lakni tiklash, Doniyol B madrasasini ta'mirlash, tahoratxona va muzey barpo etish kabilar mo'ljallanmoqda. Davlatimiz rahbari ziyorat turizmi uchun sharoitlarni kengaytirish, xorijdan Buxoroga to'g'ridan-to'g'ri qatnovlar va mehmonxona tashkil etish, qabristonni obodonlashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Prezidentning joylarga amalga oshiradigan har bir tashrifi hududlar va sohalar kesimidagi islohotlarning yanada jonlanishiga turtki beradi. Xususan paxta va to'qimachilik sanoati ham keyingi yillarda yangicha yondashuvlar asosida takomillashib va rivojlanib bormoqda. Biz hozir tasavvur qilishingiz uchun mana kadrlarda ko'rsatamiz. G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasiga tegishli bo'lgan bu joy bir paytlar qarovsiz va hatto yantoq ham unib chiqmaydigan yer bo'lgan. Tabiiyki, katta istak bilan ham qishloq xo'jaligida bu manzildan foydalanib bo'lmasdi. Iqtisodiy islohotlarga oid yangi siyosat vaziyatni tubdan o'zgartirdi. Qolaversa, tadbirkorga berilayotgan imkoniyati uning g'ayrati bilan obod manzilga aylandi. Ya'ni 15 gektar maydonda qariyb 1,5 yil muddatda sanoatda katta bir korxona paydo bo'ldi. O'zbekiston taraqqiyotining yangi bosqichida yangi va istiqbolli loyihalarga peshvoz chiqish. Shunday qilib, prezident marshrutining manzili Kogon tumani Zirobot mahallasi Siyovush tekstil korxonasi. Bosqichda yakuniga yetishi mo'ljallangan korxonaning 36 million dollar loyiha qiymatidagi birinchi bosqichi amalga oshirildi. Shundan 12 million dollari loyiha tashabbuskorlari mablag'i hisobidan bo'lsa, 24 million dollari xorijiy sarmoyadorlarga tegishlidir. Ushbu investitsiya ishlab chiqarish binolarini qurish hamda Turkiya, Italiya, Germaniyaning eng yaxshi uskuna jihozlarini o'rnatish imkonini berdi. Davlat rahbari korxona faoliyati bilan tanishar ekan, bugun ishlab chiqarishni zamon talabiga moslashtirish, jahon bozorida raqobatlasha oladigan, xaridor e'tiborini qozonadigan mahsulot tayyorlash kerakligiga e'tibor qaratdi. Ushbu yangi sanoat siyosatining mohiyati nimadan iborat dersiz? Bunga javob istiqbolda akril tolasini ishlab chiqarishga mo'ljallangan korxonaning qurilayotganidir. Bu yerda yiliga 40 ming tonna tola ishlab chiqarish mumkin. Bu mahsulot turlarini ko'paytirish, ya'ni diversifikatsiya qilish imkoni ham demakdir. Jahon bozorida aralash gazlamalar segmenti tobora ko'payib borayotganini hisobga oladigan bo'lsak, mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarida yagona bo'lgan akril ipkalava ishlab chiqaruvchi va zamonaviy texnologiyalar asosida qurilgan bunday korxonaning ahamiyatini anglash qiyin emas. Sintetik tolalar bo'lgani uchun bu gazdan chiqadigan tolalardan biz ipkalav qilamiz. Ikkinchi navbatda yungni o'rinni bosuvchi tolalar bo'ladi. Bundan chiqadigan ipkalavlar hozir O'zbekistonda talab 2022-yilda 7 ming tonna import bo'lgan bo'lsa, bizning korxonamiz 40 ming tonna moshusda 100% qoplaydi. Ivan trikotaj mahsulotlari, gilam mahsulotlari ishlatiladigan sun'iy tola akrilik qilaman. Mana korxona ochilganiga hali ko'p bo'lgani yo'q. Talab qanday? Va biz bilishimizcha hozir bu korxonadagi shu texnologiyalar umuman akril ipkalavasi MDH davlatlari orasida analogi yo'q deyilyapti. Bizada hozir bu yerda qilingan nemeski kompaniya, injiniering kompaniyalar bilan gaplashib, proyekt ravonga qilingan 2022-yil texnologiyasi asosida qilingan. Bu dunyoda yo'q. Sababi bizada 100% hammasi oxirgi texnologiya. Biz minimum inson omilini maksimal avtomatizatsiya sifatida qilish uchun oxirgi texnologiya bilan qilganmiz.
Eng muhimi sifat va samaradorlik. Prezident 3 gektar maydondan o'rin olgan ilg'or texnologiyalar yordamida bosqichma-bosqich amalga oshayotgan jarayonlarni ko'zdan kechirdi. Mato to'quvchi texnologiyalar imkoniyati bilan tanishdi. Buxoro bugun yirik industrial sanoat zonasiga aylanib bormoqda. O'z yo'nalishida ilk tashkil etilgan Seoush tekstil korxonasi bunga misol. Ya'ni bu yerda ko'p xarajat qilmasdan turib, endi minimal sharoitlar yaratgan holda odamlar ish bilan ta'minlanadi. Davlat rahbarining tashabbuslari esa bu kabi istiqbolli loyihalarga yo'l ochmoqda. Buxoroda bir 300 min odamni mana shunga o'rgatdi. Har bir viloyat 300 mingdan bo'lsa, mana 3 million. Zamonaviy hozirgi sharoitga mos ish joylarini tashkil qilsak, ma'lumot to'g'ri bo'ladi. Bir oy ichida qaror qabul qilib, yordam beringlar. Bu bazaviy tashkilot bo'ladi. Bu yangi O'zbekistondagi yangi yo'nalish dedi Shavkat Mirziyoyev. Yurtimizda to'qimachilik sanoati rivojlanyapti. Agar korxonalar qo'shilgan qiymat yaratib, daromadini oshiraman desa, qisman akril ishlatishga to'g'ri keladi. Unda tayyorlangan mahsulot qiymati 5 barobar oshadi. Bu manfaatdorlik, bu barqarorlik, odamlarga ish o'rni degani. Shuning uchun davlat paxtani qayta ishlashga qancha ko'makdosh bo'lgan bo'lsa, endi sun'iy tola ishlab chiqarishga ham shunday yordam beradi dedi prezident. Bunda esa dunyo tajribasini o'rganish kerak bo'lsa, tadbirkorni bu bo'yicha malakasini oshirib, ish o'rganuvchini kengroq jalb etish maqsadga muvofiq. Bunday yangi loyihalardan asosiy maqsad ham odamlarga yelkadosh bo'lish. 15 gektar maydonda hozirda bizda 100% importdan keladigan, Turkiya davlatidan keladigan akril tolani biz o'zimizda shu yerda ishlab chiqarishni maqsad qildik va buni 2024-yilning oxirgi choragigacha yakunlash niyat qilganmiz va bizda 100% hammasi mahalliy xomashyodan bo'ladi va ham mahsulotimiz sifatli va raqobatbardosh mahsulotga aylanadi. Ishlab chiqarayotgan tovarlarimiz sifatli bo'lishi uchun biz Germaniya davlatidagi texnologlar va Turkiya davlatidan Italiya ular bilan hamkorlikda hozir o'zimizning proyektlarimizni amalga oshirmoqdamiz va dunyodagi eng sifatli akritola ishlab chiqaradigan kompaniyalardan biriga yaqin orada aylanish rejamiz bor. Bu joy odamni oyog'i tegmagan, hattoki sakso ham chiqmagan bir sho'r urib yotgan joylar edi. To'g'risini aytsak, o'zimiz kelib ko'rganda ishonmagan edik, bunaqa proyektni amalga oshiramiz deb. Va mana 1,5 yil deganda birinchi bosqichimizni yakunlab oldik va ikkinchi bosqichda hozir ko'rib turganingizdek, akril tolani bo'yash sexini amalga oshiramiz. Bu yerda bir kunda 300 tonnagacha akril ipni biz bo'yashimiz mumkin. Akril iptolalari bu ishlab chiqarishdagi murakkab kimyoviy jarayonlar hosilasi, ya'ni bu sintetik yo'l bilan olinadi va aynan mana shu jihatlar akril ipkalavani qator afzalliklarini belgilaydi. Ya'ni bundan to'qiladigan matolar pishiq puxtaligi va ko'p xizmat qilishi bilan ajralib turadi. Ko'pchilik uchun Kogon tumani bu qishloq xo'jaligi ixtisoslashgan tuman, lekin hozir tumanning qiyofasi o'zgaryapti. Kerak bo'lsa viloyatning qiyofasi o'zgaryapti. Viloyat ham tuman ham sanoatlashyapti. Shu qisqa davrda 7 yilda bu Kogon tumanida respublikada yo'q yangi ishlab chiqarish barpo etildi. Bu ishlab chiqarishga o'zidan-o'zi kelib qolganimiz yo'q. Dunyo biladi, Buxoroning paxtasi eng zo'r. Buxoro viloyatida plus minus 120 ming tonna yuqori sifatli paxta tolasi ishlab chiqariladi. Hammasi qayta ishlanadi. Lekin bu bizani bozorni egallashga kamlik qilyapti. Nima uchun? Chunki iste'molchilar nafaqat paxta tolasi, balki boshqa tolalardan, sun'iy tolalardan ishlab chiqarilgan mahsulotlarga ham ehtiyoji mavjud. Akril xomashyosi shu o'rnini to'ldiruvchi tola bo'lib, o'ziga yarasha juda afzallik xususiyatlari bor. Masalan, bizani O'rta Osiyoda yoki Kavkaz davlatlarida yoki Sharqiy Yevropa davlatlarida ma'qul ko'rishadi aynan akrildan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni. Talab katta. Masalan, agar 2,5 dollarlik tola olinib, bu 4 dollarlik ip bo'lib, 6 dollarlik mato bo'lib, 15 dollarlik kiyim-kechak bo'ladi. Arifmetika juda oson. Jizzaxda, Qoraqalpog'iston Respublikasida, Farg'ona viloyatida aynan shu ipga ehtiyoj katta. Ular bugungi kungacha bu ipni xorijdan olib kelishgan, import olib kelishgan. Ishonchli, kafolatlangan sifatli mahsulotga qiyinchilik bo'lgan. Mana hozir sifatli kafolatlangan mahsulotki ularda bor, o'zimizda bor. Va o'ylaymanki, u ishlab chiqaruvchilar ham
uzun ishlab chiqarishni kengaytirish imkoniyati bo'ldi. Rejaga ko'ra keyingi bosqichda akril toli hamda undan tayyor mahsulot ishlab chiqarish to'liq mahalliylashtiriladi. Ularning barchasi yana yangi investitsiyalar kiritilishiga ham zamindir. Zero yengil sanoatdagi bunday loyihalarning iqtisodiy foydasi yaqqol ko'rinib turibdi. Mana shu seximiz oxirgi jarayon, ya'ni tayyor mahsulot ishlab chiqaradigan va to'qiydigan seximiz hisoblanadi. Bu sexda uskunalar asosan Germaniya davlatidan olib kelingan Kairmeier Stor kompaniyasining 3 xil klassdagi avtomatik to'quv mashinalari. Shartnoma shartlariga asosan bu kompaniyalar bizga kelib o'rnatib, bizning mutaxassislarga barchasini o'rgatib, yana 1 yillik kafolati bilan qo'yib berib ketishgan. Bir kunda qancha mato to'qiladi bu yerda? Bir kunda bitta to'quv dastgohimizda 100 metrgacha mato to'qish mumkin. Kun davomida 30 ta futbolka yoki jemperlardan 25 ta 20 tagacha chiqadigan darajada mato to'qiladi. Xuddi shunday. Yana bir muhim jihat, akril toli yaratishda juda kam chiqit chiqadi. 1% ga teng. U ham bo'lsa qo'shimcha qayta ishlashga yo'naltirilib, yana qimmatli ashyoga aylantiriladi. O'zbekistonda akril kalavaga talab 10 ming tonna. Bizning ishlab chiqarish quvvatimiz 40 ming tonna. 40 ming tonna bo'lgan sababi bu birinchi navbatda atrofdagi qo'shni davlatlar Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga bo'lgan talabni hisobga olib biz olganmiz bunaqa yo'lni. Bundan tashqari Angliyada juda ham katta bozori bor buni. Kanadada juda ham katta bozori bor. Hozirgi kunda mana shu qolgan 30 ming tonna avtomobilimizni ishlab chiqarish avtomobilimizni quvvatini Angliya bilan Qozog'istonda Kanada targ'ov idomlarini ochyapmiz. Bu hozir 3 marta taramadan o'tgan tola. Bizda birinchisi dag'al bo'ladi, qattiq bo'ladi. Bu oxirgi etapda turibdi hozir. 3-uchinchi taramadan o'tgandan keyin uje pradilniy ustanovkalarga taqiladi. Taqilgandan keyin dalchi finalgacha boradi. Ingichka qalinligi ahamiyati, talab ko'pligi albatta o'rtacha sifatga talab ko'p, chunki bu ko'pincha trikotaj mahsulotlarga ishlatiladi. Bunday quvvatga ega bo'lgan korxonani ishga tushishi davlat byudjetiga ham qo'shimcha daromad. Siyovish tekstil aksiyadorlik jamiyati tomonidan yiliga soliqqa qarab 12.4 milliard so'm yo'naltiriladi. Bundan tashqari viloyat va xususan Qo'gon tumani uchun juda muhim bo'lgan ishsizlik masalasini ham hal qilishda yordam beradi. 83.5 ming nafar aholisi bo'lgan tumanda 1138 nafar ishsiz bor. Birgina ushbu korxona 600 nafar aholini ish bilan ta'minlaydi. Demak, deyarli shuncha oila doimiy daromad manbayiga ega bo'ldi. Yil oxirigacha esa yana 600 ta ishchi o'rni yaratiladi. Ya'ni jami 1200 ta. Buxoro shahridamiz. Go'sht kombinati. Buxoro shahrida bu kombinatni hamma biladi. Nimaga biladi? Chunki Buxoroni o'zida mana bu kabi zavodlar ishlab chiqarish quvvatlari barmoq bilan sanarli edi. Va barmoq bilan sanarli edi deyapman. 2017-2022 yillarda esa viloyat bo'yicha 3000 ga yaqin yangi ishlab chiqarish quvvatlari yo'lga qo'yildi va bugun hududda quruvchi 15000 nafar fuqaro umuman ishlab chiqarish sanoat obyektlarida faoliyat yuritishyapti va ro'zg'orga daromad kiritishyapti. Latiko 2022 yilda ishga tushgan zavod bugun mana shu yangi kombinatlar qatorida old safda bor va yirik unikal loyiha sifatida bugun viloyatning eksport imkoniyatlarini yaxshilayapti. Davlat rahbari tashrif manzilidagi obyekt 123 xildagi sut mahsulotlari ishlab chiqarish imkonini beruvchi quvvat bugun 150 ta buxorolikni doimiy ish o'rni bilan band qildi. Ichki bozordagi sut mahsulotlariga bo'lgan talabni qondirish yo'lida katta qadamlar tashladi. Bir kunda 60 ming tonna sutni qayta ishlash imkoni bilan Buxoro, Navoiy, Xorazm, Samarqand, Toshkent bozorlariga raqobatbardosh taklif bera oldi. Aslida har bir hudud oldidagi eng birinchi talab oziq-ovqat ta'minoti bo'lish kerak bo'lgan hozirgi davr uchun bu chindan kutilgan loyiha edi. Uskunalarimiz bular Italiya davlatiga ishlab chiqarilgan va eng oxirgi avlod to'liq avtomatlashtirilgan umumiy qiymati 6.200.000 dan iborat bo'lib 4 yil ichida to'liq loyihamiz o'zini oqlab qo'shimcha daromadga chiqib ketadi. Loyihamizni bu Agrobankdan 2 million dollar kredit olganmiz, qolgani o'z mablag'imiz hisobidan qilingan. Bugungi kunda Latika mahsulotlari bu Toshkent shahrimizdagi Samarqand, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo, Xorazm va Qoraqalpoq viloyatlariga to'liq mahsulotimiz yetkazib berilyapti va uning qarzdorligi kundan kunga oshib boryapti, talab oshib boryapti. Bugungi kunda
biz talabdan kelib chiqib 30 ming litr ishlayapmiz. Erta endi xudo xolosa talabimiz ko'payib 60 ming litrda ishlaymiz. Biz 60 ming litrni ishlagan vaqtimizda bizning loyihamizni oqlashi, o'zini qoplashi 3 yilga to'g'ri keladi. Yana bundan tashqari boshqa bundan ortgan mablag'larni boshqa loyihalarga rejalashtiryapmiz. Buni agar talabimiz ko'paysa, yana xuddi shu quvvatli qo'shimcha liniyalar qo'yishni rejalashtirib qo'yganmiz hammasini. Xom ashyodan tayyor mahsulotgacha va albatta sifatli mahsulot va xalqimizning sog'ligi uchun, dasturxoni uchun to'ldiradigan va barakasini beradigan mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha yanada qo'shimcha ishlarni olib boryapmiz. Va albatta muhtaram yurtboshimizni yaratib berilgan shart-sharoitlari beradigan subsidiyalarimiz bor. Mana sut mahsulotini biz qayta ishlash oldi. Litriga 200 so'mdan subsidiya berilyapti. Va go'sht mahsulotimizda go'shtiga ham subsidiya berilyapti 2000 so'mdan. Mana shunday qilib bizda subsidiyalar yanada bizda imkoniyatimiz keng qilib, yanada biz kengayishga yangi marralar, yangi rejalar qilishga imkoniyatlar yaratib berilyapti. Buxoroda yil davomida 1.1 million tonna sut ishlab chiqariladi. Aholi ehtiyojlaridan 3 baravar ko'p ko'rsatkich. Qayta ishlash darajasi esa hozircha 18.7% xolos. Yil yakuniga qadar yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan yana 9 ta 36 milliard so'mlik investitsion loyiha sabab bu ko'rsatkichni 2023 yil nihoyasi bilan 19.5% ga yetkazish marrasi olingan. U qanday bo'ladi? Bugun hayotimizda bo'lgan oziq-ovqatdagi uzluksiz zanjir yordamida xom ashyodan tortib tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayon. Sut mahsulotlari uchun albatta chorvachilik quvvatlari zarur. Agrokluster tarkibidagi chorvachilik kompleksida bugun 1000dan ortiq zotli, yirik shoxli qoramollar boqilmoqda. Sifatli mahsulot uchun kompleksdan 30 tonna sifatli sut olib kelinadi. Kooperatsiya asosida aholidan ham sut mahsulotlari sotib olinishi yo'lga qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek, xalq ham bu zanjirning bir halqasiga aylanib ulgurdi allaqachon. Maqsad ham shu edi aslida. Davlat rahbari bu yo'ldagi hamkorlikni kengaytirish, uning nafini aholiga yanada ko'proq ko'rsatish kerakligini ta'kidladi, toki ham sut mahsulotlari ta'minotidagi barqarorlik bo'lsin, ham hudud iqtisodiy sharoiti yaxshilansin. Jarayonlar avtomatlashtirilgan. Sut birinchi kelib tushadi, qadoqlangan holatda chiqadi. Prezident har bir bosqich bilan yaqindan tanishdi. Detalma-detal. Korxonani eng qimmatli bo'limidamiz. Ombor. Aynan bu yer pishloqlar uchun ajratilgan qism. 80 tonna pishloqni saqlash imkoniyati bor. Endi keling 80 tonnani pulga chaqadigan bo'lsak, har bir kilogram pishloqni bunda 100 ming so'mdan sotadigan bo'lsak, 8 milliard so'mlik mahsulot bor bu yerda degani. Ana. Talabga ko'ra, bozorning xohish istaklariga ko'ra 5 turdagi pishloq mahsulotlari ishlab chiqariladi. Gouda pishlog'i, Galanskiy pishlog'i, Rossiyskiy pishlog'i, Pashixonskiy, Susaninskiy pishloq. Eng ahamiyatlisi bu yerda o'sha biz talabga ko'ra, bozor imkoniyatlariga ko'ra, bozor ehtiyojiga ko'ra deyapmiz-ku. Pashixonskiy va Susaninskiy pishlog'i O'zbekiston bo'yicha faqatgina mana shu korxonada ishlab chiqariladi. Bu ham korxonaning yana bir muvaffaqiyati. Ish ko'lami va daromadning ortishi klaster faoliyatining ham kengayishiga xizmat qildi. Shu yerda davlat rahbariga yana bir loyiha taqdim etildi. Klaster egasiga qarashli bo'lgan unikal loyiha. Bu yerda oziq-ovqat sanoatining eng boshi bo'lgan tuproqni o'rganish, unga mos qarashiq qilish bo'yicha izlanishlar olib borilyapti bugun. Buxoro respublikamizning cho'l hududida joylashgan viloyat. Agar ilm bilan yondashilmasa, qishloq xo'jaligi yerlaridan yuqori hosil olish juda azob. Harakatda barakat deganlaridek, aynan so'nggi 2 yilda Germaniyadan eng so'nggi avlod texnologiyalari olib kelingan holda agroklaster tarkibidagi yerlar shu bilan birga viloyatning qolgan yerlar tuprog'i namunalar olinib, hosildorlik oshirish maqsadida kerakli tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bundan bir necha yil ilgari mana shunday tuproq tahlillari respublikamizning boshqa viloyatlarida amalga oshirilar edi, lekin endi bari mutlaqo o'zgacha. Boshqa viloyatlarning tuproq namunalari olib kelinib, aynan Buxoroda agroklaster tarkibidagi mana shu laboratoriyalarda tahlil etiladi. 205 ming yevrolik mazkur laboratoriya yiliga 300 ming gektar yerni tahlil etib, agrotexnik tadbirlarni ishlab chiqish quvvatiga ega. Davlat rahbari bu kabi loyihalar bugun har bir hududga kerak ekanini ta'kidladi va konkret yechimlar ko'rsatilgan topshiriqlar berdi. Ya'ni manfaatdor fermer yoki tadbirkor tashabbus ko'rsatsin, davlat uni imtiyoz hamda kreditlar bilan qo'llab-quvvatlasin. Laboratoriyaning bugungi natijalari uning kerakli loyiha ekanini ko'rsatib bo'ldi. Tuproq tahlili laboratoriyasini agar ko'radigan bo'lsak, bu laboratoriyaning afzalliklari shundaki, bunda shu daladagi yerning sho'rlanish darajasini, undagi barcha elementlarni, kimyoviy elementlarni aniqlab beradi va
Buni natijasi bu nima beradi? Bunda agar biz diagnostika, ya'ni xuddi odam organizmini diagnostika qilgandek, tuproqni analiz qilib, tuproqni tahlil qiladi va bunda bunga qaysi elementlar yetishmovchiligi yoki qanday mahsulot ekish mumkin u yerga shuni o'rganadi va asosiysi mana hozirgi kunda ayniqsa Buxoro viloyatidagi sharoitdan kelib chiqib sho'r yuvish tadbirlari amalga oshiriladi. Bunda bizda ko'pincha tadbirkorlarimiz, fermerlarimiz bilmaydiki, sho'rlanish darajasi o'zi qanday, ya'ni agar biz endi buni tahlil qilib qiladigan bo'lsak, endi suv xarajati ham nisbatan kamayadi. Undan tashqari shu elementlarni agar biladigan bo'lsak, nima aynan yetishmasligini shundan kelib chiqib, unga qanday mineral o'g'itlar berish kerak, nima bilan uni boyitish kerak, shu bo'yicha uni ham xarajatlari kamayib, tadbirkorimizni borib bu umumiy xarajatlarga va xalqimiz dasturxoniga arzon va sifatli mahsulot chiqishiga imkoniyat beradi. Va yana bir narsasi, mahsulotlarimiz eksport qilinganda chet el davlatlari mahsulotni yetishtirishda nima kimyoviy moddalar ishlatilgan, qanday yetishtirilganligi bo'yicha to'liq ma'lumotlarni so'rab, keyingina mahsulotlarimizni sotib olish bo'yicha ishlaydi va bu ham shuni beradiki, ertaga mahsulotimizni Yevropa bozorlariga chiqishga bemalol imkoniyat beradi. Va davlatimiz rahbari shu tanishuv davomida topshiriq berdilarki, xuddi shunday laboratoriyalarni endi boshqa viloyatlarda ham joriy qilish va buni ko'proq xususiy tadbirkorlar orqali, davlat xususiy sherikchilik orqali bo'ladimi yoki shu xususiy tadbirkorlarimiz to'g'ridan-to'g'ri moliyalashtirish, arzon kreditlar mulaga yo'naltirib, shunday laboratoriyalarni tezroq viloyatlarda joriy qilish bo'yicha aniq topshiriqlarni berdilar. Bundan tashqari uchrashuv davomida davlatimiz rahbari topshiriq berdilarki, xuddi shunday komplekslarni, ya'ni klaster ko'rinishidagi chorva kompleksi hamda sutni qayta ishlash korxonalarini boshqa viloyatlarimizda tashkil qilish, buni kerak bo'lsa tayyor holda qurib berish bo'yicha ham aniq topshiriqlar berdilar va yana bir masala, viloyatning har bir tumanida aholi xonadonlariga chorva mollarini tarqatish, ularga tayyor yemini berish va shu orqali sutini keyin qayta sotib olish bo'yicha, ya'ni kooperatsiya tizimi tashkil qilish va bu orqali 40 ming 50 ming nafar xonadonlarni ish bilan, daromad bilan ta'minlash topshiriq berildi. Bu uchun biz mana viloyat hokimiyati bilan birga ishlab, loyihani moliyalashtirish choralarini ko'ramiz. Shu yerda Buxoro agroklasterining navbatdagi loyihalari haqida ham axborot berildi. Siremas yaqingacha Buxoro shahridan Romitanga kirib kelaverishda ikki tomonini qamishuv tikanlar bosgan qarovsiz hudud sizni qarshi olardi-yu, yuragingiz uvushib ketardi. Nahotki Romitan deyatillarga tushgan makon shu joy bilan boshlansa degan savolni har bir mehmon avval o'ziga, yonidagi hamrohiga bermog'i tabiiy hol edi. Ehe, bugun qayon boqmang, hamma yoqda obodlik ishlari qarshi oladi sizni. Qarshimizda butunlay o'zgacha qiyofani ko'rdik. Tumanning markazi bilan chekka hududlarining farqi qolmadi hisob. Davlatimiz rahbari tumanga kirishdayoq 2000 gektar maydonda Farg'ona viloyati Oltariq tumani tajribasi misolida uzumzor tashkil qilinayotganiga e'tibor qaratdi. Bu yerlarda tomchilatib sug'orish tizimi joriy qilinishi hisobiga suvni tejash va gektardan olinadigan o'rtacha daromadni oshirish mumkin bo'lgan takliflarni ilgari surdi. Tumandagi bog' va tokzorlarda juda ko'p miqdorda meva, uzum va sabzavot mahsulotlarini yetishtirilishini, ularni qayta ishlash imkoniyatini yanada yuksaltirish va aholi bandligini ta'minlash borasida aniq ko'rsatmalar berdi prezidentimiz. Shuningdek, Osiyo taraqqiyot banki ishtirokidagi A380 G'uzor Buxoro Nukus Beynov avtomobil yo'lining 228-315 kilometr qismini rekonstruksiya qilinishi loyihasini amalga oshirish jarayoni bilan ham qiziqdi davlatimiz rahbari. Loyiha Buxoro viloyatining Buxoro, Romitan, Jondor va Peshku tumanlarida barpo qilinyapti. Umumiy qiymati 184.8 million dollarni tashkil qiladi. Pudrat korxonasi Xitoyning nufuzli kompaniyasi bo'lib, qurilishda texnik nazorat olib boruvchi konsalting kompaniya Koreyaning Dova Engineering kompaniyasidir. Prezident Shavkat Mirziyoyev loyiha doirasida rekonstruksiyaga tushgan boshqa obyektlarni ham sifatli yakunlash, xalqning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qiladigan imkoniyatlar sifatida taqdim qilish topshirig'ini berdi. Hozirgi kunda 2000 gektarga yaqin yer maydonlari tanlandi. Shundan 158 gektari Hazorbog' eksport uzum meva MCJ tomonidan 508 gektarga Buxoro agroiqtisodiy zonasi yer maydonlarida, qolgan gektarlarimizda o'sha aholi xonadonlarida, tomorqalarida, dala chetlarida xonadonlarimizda ekish misolida o'sha Oltariq misolida ishlarni olib bormoqdamiz. Ushbu qilinadigan uzumchilik komplekslaridan eksport bo'lib uzumlarni yetishtirish, shundan 800 gektarga xo'rak uzumlarini, 1200 gektarga kishmish uzumlarini yetishtirib, aholimizning daromadini oshirib, kam ta'minlangan oilalarimizni ish bilan ta'minlash maqsadi ko'zda tutilgan. Shundan 3300 nafarga yaqin ishchi o'rinlar yaratilish belgilangan bo'lib, 1000 nafari mavsumiy ish bilan ta'minlanadi, 2300 nafari esa to'liq
iş bilan ta'minlanish ko'zda tutilgan. Prezidentimiz romitonliklar hayoti bilan yaqindan tanish maqsadida tumandagi 3800 nafardan ortiq aholi istiqomat qilayotgan Qahramon mahallasiga ham tashrif buyurdi. Bu hudud uzoq o'tmishga ega, o'z davrining qahramonlari bo'lganligi tarixdan ma'lum. Ular elning tiliga tushgan, e'tirof etilgan. Oqqandaryo oqaverar ekan. Bugun Qahramon qishlog'i yangi qahramonlarni kashf etyapti. Gapning ochig'i, bir necha yillar avval bu hudud yerlari kam rentabellik bo'lib, past daromad olingan bo'lsa, ayni paytda ilmiy asoslangan dehqonchilik madaniyati puxta o'zlashtirilayotganligi bois bu maydonlarda yetishtirilayotgan hosil dunyo kezyapti. 380 gektarli agroiqtisodiyot zonasida 500 dan ortiq issiqxonalarda mirishkorlar, hudud aholisi qishin yozin pomidor, bodring, baqlajon, bulg'or qalampir va boshqa mahsulotlar yetishtirib, xalqimiz dasturxoniga tortiq qilyapti. Eng tabi nozik xaridor ham bu yerdan o'ziga kerakliksini topadi. Buning uchun yo'l infratuzilmasidan tortib, mahsulotni qadoqlashgacha bo'lgan barcha talablar u qulayliklar inobatga olingan. Davlatimiz rahbari dastlab bunday o'zgarishlardan farovonlikdan quvonib o'tirgan nuroniylar bilan suhbatlashdi. Ularning shukronalik kayfiyatiga sherik bo'ldi. Bu yerda yashayotgan aholining turmush tarzi bilan yaqindan tanishish maqsadida Xalilxon Qobilov va Gulbahor Toxtayevalar xonadoniga kirdi. Bu yerdagi muhit, o'zbekona yashash tarzi, tomorqadan foydalanish madaniyati, mavjud imkoniyatlardan foydalanish, farzandlar tarbiyasi, xonadon ahlining rejalari, orzu va umidlari bilan tanishdi. Otalarcha ularning qiziqishlari, intilishlarini, davlatning imtiyoz va imkoniyatlardan qay darajada foydalanayotganliklarini o'z ko'zi bilan ko'rdi. Zarur tavsiyalar berdi prezidentimiz. Shundan so'ng suhbat maydoni yanada kattalashdi. Mahalla faollari, ko'pni ko'rgan nuroniylar, keksa avlod vakillari bilan davlatimiz rahbari samimiy suhbat qurdi. Mahallada 3900 nafarga yaqin aholi yashar ekan. Odamlar yerdan unumli foydalanadi. Tomorqada dehqonchilik qilinadi. So'nggi yillarda issiqxona va sabzavotchilik serdaromad yo'nalishga aylanibdi. Ya'ni mahalla drayveri sanoat va issiqxona xo'jaligi hisoblanadi. Hududdagi jami 200 gektar maydon onda 130 ta issiqxona xo'jaligi mavjudligi ham bu fikrlarni tasdiqlaydi. Aholining intilishlari, cho'l sharoitida o'z go'shasini obod qilish, qiziqishlarini amalga oshirish, mavjud imkoniyatlardan foydalanishi bugun bu go'shaning fayziga fayz qo'shyapti. Shu bilan bir qatorda aholi o'zini o'zi ish bilan ham band qilyapti. Ha, qahramonlikning jihatlari, ko'rinishlari ko'p. Mahallalarda ishsizlikni kamaytirish, odamlarning daromad topish yo'nalishlari sonini oshirish, ijtimoiy daftarga kiritilganlarga e'tibor qaratish muhim masala sanaladi. Bu boradagi ishlarni to'g'ri yo'lga qo'yish maqsadida quyi bo'g'inda tizimli ishlar olib borilmoqda. Davlatimiz rahbari bu boradagi tashabbus uning jon kuyarlari, yelkadoshlari bilan samimiy suhbatlashdi. Qahramonlarimizning ta'kidlashicha mahallasida ishsiz odam yo'q. O'tgan davrda bironta jinoyat sodir etilmagan. So'nggi yillarda mahalla qiyofasini yaxshilash hamda obodonlashtirish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan 6 kilometr ichki yo'lga asfaltda beton yotqizildi. 2 kilometrlik piyodalar yo'lagi qurildi. Salkam 4 kilometrlik elektr simlari yangilandi. Bitta transformator o'rnatilgan. Davlatimiz rahbari suhbat chog'ida dehqonchilik madaniyatini hududda yana ham yuksaltirish, bu zaminga mos yangi navlarni ko'paytirish, suvni tejash, undan oqilona foydalanadigan zamonaviy texnologiyalarni joriy etish borasida ham qimmatli maslahatlar berdi. Eng og'riqli masalalardan biri chetda yurgan vatandoshlarimizni yangi ish o'rinlarini yaratish, ularga munosib mehnat sharoitlarini tashkil qilgan holda olib kelish masalasini ustuvor deb bildi va mutasaddilarga aniq ko'rsatmalar berdi. Odamlarga nima kuch beradi? Albatta, islohotlar natijasini o'z hayotida ko'rish, amalga oshayotgan tashabbuslar va ulardan manfaatdorlik, dedi prezidentimiz. Ha, bugun odamlarimiz shunday ruh bilan ertangi kunga intilyapti. Harakat qilgan oilaning biri ikki bo'lyapti. Xalqimiz bizga katta ishonch bildirdi. Yanada o'zgarishlarni, yangi tashabbuslarni kutyapti. Bu juda yuksak mas'uliyat, dedi Shavkat Mirziyoyev. Albatta, mehr ko'zda bunday samimiy muloqotlar, uchrashuvlar qahramonliklarga kuch berdi. Ko'ngillarda umidlar ro'yobini ta'minladi. Kelajakda qilinadigan ishlarga g'ayrat, shijoat baxsh etdi. Shu yerning o'zida mahalla ahli, faollar, nuroniylar, yoshlar davlatimiz rahbari bilan esdalikka suratga tushdilar. Davlat rahbarining galdagi tashrif manzili VBM Romitex paxta to'qimachilik klasteri korxonasi bo'ldi. Umuman olganda, mana shunday klasterlar haqida gap ketganda, Buxoro viloyatini uning vatani deyish mumkin. Vatani bo'lib ham aynan Romitonda 2017-yilda mana shunday paxta to'qimachilik klasterlari dastlab ish boshlagan edi. Albatta, davlatimiz rahbarining tashabbusi umuman tadbirkorlarga yaratilgan shart-sharoitlar, qarorlar chiqishi bugun mana shunday yirik korxonalarning hayotga tatbiq etilishi, yangi ish o'rinlarining yaratilishiga asos bo'lmoqda. Paxta yetishtirishda ham bozor tamoyillariga o'tildi. Klasterlar hayotimizga kirib keldi. Xo'sh, paxta to'qimachilik sohasida nimalar o'zgardi? Raqamlar nimani ko'rsatmoqda? Odamlarning hayotiga qanchalik ijobiy o'zgarishlar olib kirdi?
Birgina Buxoro viloyatini olaylik. Ayni kunda viloyatda to'qimachilik va tikuv trikotaj sanoati, ya'ni yengil sanoat tarmog'i korxonalari soni 800 dan ortiqni tashkil qilmoqda. Ularning ichki quvvati yiliga o'rtacha 89 ming tonna ipkalava va 212.8 million kvadrat metr mato gazlama ishlab chiqarishga ega. Bu respublika miqyosidagi eng yaxshi ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. Boshqacha aytganda, yiliga 614 ming tonna trikotaj va momiq mato, 29 million dona tayyor kiyim-kechak va asosiysi 35 mingga yaqin ishchi o'rni Buxoroda paydo bo'ldi deganidir. Albatta, paxta to'qimachilik klaster korxonalari o'z-o'zidan shu holatga kelmadi. Prezidentning ayni yo'nalishdagi qat'iy pozitsiyasi, davlatning qo'llab-quvvatlovi, bir qator qarorlarning qabul qilinishi bugun mana shunday natijalarga olib keldi. Ushbu zavod fabrikani eng qulay jozibador tomoni 25 ming tonna kalavip ishlab chiqaramiz. Dunyodagi 10 ta 10 xil turdagi ipni 8 xil turi shu yerda ishlab chiqariladi. 10 tadan 8 tasi. 8 tasi. Bunaqasi juda kamdan kam, sababi har bir yerda 3 ta 4 tadan chiqarish mumkin, lekin bizda 8 xil bor. Hattoki buni smeshinli ip deyiladi, ya'ni aralashma iplarda, sun'iy tolalarda, melanjda, viskozalarda ham paxtadagi aralashmani 5% dan 55% gacha qo'shish imkoniyati bor. Eng oxirgi texnologiyalar Germaniyaning Turishlik kompaniyasi bilan bu hamkorlikda qilingan to'liq 28 ming tonna tolani qayta ishlab 25 ming tonna kalavip chiqarish quvvatiga ega. Davlatimiz rahbari VBM Romitex paxta to'qimachilik klaster korxonasi faoliyati bilan tanishar ekan, bundan 5-6 yil oldin paxtachilikda ham klasterlarni tashkil qilish bo'yicha boshlangan tashabbus bugun o'zini to'la oqlayotganini mazkur korxona misolida ham ko'rish mumkinligini alohida ta'kidladi. Endi bir muddat oldingi tasvirlarga e'tibor qaratsak, ushbu korxonaning o'rnida bir paytlar qurilishi boshlangan u bitmay qolib ketgan tashlandiq bir joy bo'lgan. Hech kim pul tikib foyda olishga ko'zi yetmagan. Qishloqda zamonaviy ishlab chiqarish qilib bo'lmaydi degan eskicha qarashlar mavjud bo'lganda. Ammo joy o'z egasiga tegdi-yu barchasi o'zgarib ketdi. Qishloqda ham zamonaviy ishlab chiqarish qilish mumkin ekan. Mingtaga yaqin ish o'rni ham yaratsa bo'lar ekan. Bugun umumiy loyiha qiymati 93.3 million dollar, maydoni 19.7 gektarga teng korxona paydo bo'ldi. Klaster uslubiga ishlab chiqarish tashkil qilingandan keyin bu ishlab qishloq xo'jalik mahsulotidan ishlab chiqarish ham bitta qo'lda. Uni qayta ishlab katta qo'shma qiymat zanjirini yaratish ham bitta qo'lda. Mana shu ikkovi bir-birini bog'lab katta foyda hosil bo'lib, foyda ham qishloq mehnat qishloq xo'jalik mehnatchilariga yetadi, ham sanoat korxonani ishlar keladi. Shunda qishloqlarimiz obod bo'ladi, sanoatimiz ham rivojlanadi. Shunda birinchidan bu to'qimachilik sanoatiga o'ziga kerakli bo'lgan mahsulotni, paxta xomashyosini yetishtiradi va ham sifatli yetishtiradi. O'sha bitta qo'lda bo'lganligi uchun mahsulot ham sifatli yetishtiriladi. Uni qayta ishlash ham sifatli qayta ishlanadi va shunda biz jahon bozorlarida egallashimiz mumkin. Yaxshi mahsulotlar ishlab chiqarishimiz mumkin. Yaxshi mahsulot dedingiz, keling bir ko'raylik. Shu mahsulotlar o'zimizda ishlab chiqarilyapti? Albatta. Nimasi bilan farq qiladi? Bu bilasizmi? Bu mahsulotlar mana shu chet el brendlari oladigan, chet elliklar juda yaxshi hali qiladigan, sotib oladigan mahsulotlar bular hammasi. Bilasiz, mana shular o'zimizning korxonalarda, o'zimiz fabrikalarimizda ishlab chiqaryapti. Bu binolarni qurib, buning ichini eng zamonaviy dastgohlar bilan ta'minlab, buncha ishni qilish oson emas. Mana shuni nima uchun qilib bilyapti klasterlar? Chunki hurmatli rahbarimiz shu qo'llab-quvvatlab, shularga sharoit yaratib berganligi uchun qilib bilyapti. Bunda yirik loyihalarning amalga oshishidan faqatgina aholi, birinchi galda atrofda yashayotgan xalq yutadi. Ular bugun zamonaviy dastgohlarni boshqaryapti, daromad topayapti, hayotdan xursand bo'lib yashamoqda. Shavkat Mirziyoyev korxonaning ishlab chiqarish jarayonlarini ko'zdan kechirish asnosida korxona mutasaddilariga mahsulot turlarini bundanda ko'paytirish, ishlab chiqarish zanjirining uzviyligini ta'minlash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Bir vaqtlar paxta tolasini sotgan O'zbekiston bugunga kelib tayyor mahsulot sota boshladi. Bu nafaqat iqtisodiy o'sish, balki milliy g'urur hamdir. Bizning aniqrog'i tadbirkorlarimizning paxta to'qimachilik sohasida dunyoga liderlik qilayotgan Bangladesh, Xitoy, Hindiston va shu kabi davlatlar ishlab chiqaruvchilaridan hech ham kam joyi yo'q. Buni ushbu korxona misolida ham yaqqol ko'rsangiz bo'ladi. 2 million
Prezident Shavkat Mirziyoyevning hududlarga tashriflarida o'nlab yangi yirik quvvatlar, xizmat ko'rsatish obyektlarining ochilishi odatiylikka aylandi. Albatta, bu quvvatlar yangi loyihalar, yuzlab, minglab ish o'rinlari degani, aholining daromadi degani. Buxoroda ham shunday bo'ldi. To'qimachilik fabrikasida yangi ishlab chiqarish quvvatlari va xizmat ko'rsatish maskanlarini ishga tushirish marosimi bo'ldi. Mas'ullar video aloqa orqali yangi obyektlarni tashkil etish bo'yicha axborot berdilar. Sus, Buxoro shahridagi Ekvatorial Chodak korxonasi rahbari Azamjon Nortojiyevga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Avvalgi tashrifingiz davomida siz bergan topshiriq asosida tikuvchilik loyihasi bo'yicha jins ishim va sport oyoq kiyimlari ishlab chiqarish loyihasi tashkil etildi. Hozirda korxonada 1000dan ortiq yangi ish o'rni yaratildi. Korxonaga Yaponiya va Xitoy davlatlarining uskunalari keltirilib o'rnatildi. Yiliga 3 million dona jinsi shim va 2 million dona sport oyoq kiyimlari ishlab chiqarish quvvatiga ega. Korxonamiz o'z faoliyatini boshlash arafasida. Shu munosabat bilan sizga butun jamoamiz nomidan chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli prezident, ruxsatingiz bilan korxonani ishga tushirishga tayyormiz. Sus, Kogon shahridagi Konchi qo'shma korxonasi rahbari Nodir Mavlonberdiyevga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Buxoro viloyatida tashrifingiz davomida siz bergan topshiriqlar asosida quruq aralashmalar va gipsokarton plitalari ishlab chiqarish loyihasini amalga oshirdik. Korxonaga Turkiya davlatining ilg'or texnologiyalari o'rnatilgan bo'lib, yiliga 80 ming tonna quruq aralashmalar va 12 million metr kvadrat gipsokarton plitalari ishlab chiqarish quvvatiga ega. Hozirda korxonada 2 ta smenalik ish rejimini o'rniga 4 smenalik kun-tun ish rejimi tashkil etib, 200 dan ortiq mahalliy yosh ish bilan ta'minladik. Hurmatli prezident, gipsokarton plitalari ishlab chiqarish korxonamiz o'z faoliyatini boshlash arafasida. Shu munosabat bilan sizga butun jamoamiz va hamkorlarimiz nomidan chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Ruxsatingiz bilan ishlab chiqarish quvvatlarini ishga tushirishga tayyormiz. So'z navbati Buxoro tumanidagi markaziy shifoxona rahbari Komiljon Safarovga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Sog'liqni saqlash sohasini rivojlantirish borasidagi islohotlaringiz natijasida tuman aholisining ko'p yillik orzulari amalga oshdi. Davlat byudjeti mablag'lari hisobidan tumanda 225 o'ringa mo'ljallangan zamonaviy loyiha asosida markaziy shifoxona binosi qurib bitkazildi. Shifoxonani zamonaviy tibbiy jihozlar bilan ta'minlash orqali, ayniqsa endokrinologiya, kardiologiya, nevrologiya yo'nalishlarida yuqori texnologik amaliyotlarni bajarish imkoniyati yaratildi. Shunday keng imkoniyatlar yaratib berganingiz uchun sizga butun jamoamiz va tuman aholisi nomidan chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli prezident, ruxsatingiz bilan Buxoro tumani aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish maqsadida markaziy shifoxonasini ishga tushirishga tayyor. Sus, yuk mototsikllarini ishlab chiqarish bo'yicha Buxoro Real Moto korxonasi rahbari Sohib Sulaymonovga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Siz tomoningizdan xorijiy investitsiyalarni jalb qilish bo'yicha yaratib berilgan imkoniyatlardan foydalangan holda xitoylik investorlar bilan hamkorlikda yuk mototsikllari ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirildi. Ushbu loyiha doirasida 250 ta doimiy ish o'rni yaratildi. Mazkur korxonada Xitoy texnologiyasi asosida barpo etilgan bo'lib, korxonamizda hozir kunda 17 ming dona yiliga mototsikl ishlab chiqaradi. Shunda keyin imkoniyatlar yaratib berganingiz uchun sizdan butun jamoamiz nomidan chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli prezident, ruxsatingiz bilan yuk mototsikllari ishlab chiqarish loyihasi ishga tushishga tayyor. Popkent Tola Cluster tumandagi yana bir yirik ishlab chiqarish quvvati 50 million dollar sarmoya yo'naltirilgan korxona startga shay. Yillik quvvati 9900 tonna ip kalava. Kompleksda 650 ish o'rni yaratildi. 10 million dollarlik mahsulotlar Yevropa davlatlariga yetkazilishi rejalashtirilgan. G'ijduvon Agrocluster yog' moy korxonasi tomonidan amalga oshirilayotgan yog' moy ishlab chiqarish loyihasi. 130 nafar g'ijduvonliklar ishga joylashdi bu yangi majmuada. Bu yerda 50 ming tonna chigitni qayta ishlash orqali 10 ming tonna o'simlik yog'i ishlab chiqariladi. Loyihachilar yiliga 3 million dollar eksport mo'ljallamoqda. Turizm yo'nalishida yana bir yangi xizmat ishga tushishga tayyor. Mercury Buxoro Old Town mehmonxonasi 3 million dollarga qurilgan yangi maskanda 60 kishi ish bilan band bo'ldi.
Prezidentga taqdim etilgan Kogon tumanidagi yana bir yangi korxonada 250 ish o'rni tashkil etilgan. Prom Textil tomonidan bo'z matosi ishlab chiqarishni tashkil etish loyihasi. Bu yerda yiliga 1.2 million pagonometr bo'z matosi ishlab chiqariladi. Navbatdagi yirik quvvatda 320 ish o'rni yaratildi. Qorakol kumush kalava korxonasi tomonidan to'qima mato ishlab chiqarish loyihasi. Bu yerda paxta xomashyosini to'liq qayta ishlab, tola, ip kalava va mato ishlab chiqariladi. Yillik quvvati 8 million pagonometr to'qima mato. Yiliga 9 million dollarlik mahsulotlar Yevropa davlatlariga yo'naltiriladi. Uchrashuvda yog' moyi ishlab chiqarishda yana bir yangi loyiha taqdim etildi. Peshku agroklaster yog' moyi navbatdagi bosqichda ushbu loyihani ishga tushirishga tayyor. Ma'lumot berilishicha, korxonada yiliga 50 ming tonna chigitni qayta ishlash orqali 10 ming tonna o'simlik yog'i ishlab chiqariladi. Davlatimiz rahbari ramziy tugmani bosib, yangi korxonalar va xizmat ko'rsatish maskanlarini ishga tushirdi. Hurmatli tadbir qatnashchilari, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni Buxoro viloyatining mazkur sanoat va ijtimoiy yo'nalishdagi korxona va muassasalarni ishga tushirish uchun ramziy tugmani bosishga taklif qilamiz. Shundan so'ng Buxoro viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish hamda yil yakuniga qadar amalga oshirilishi lozim bo'lgan asosiy vazifalar muhokama qilindi. Viloyatga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb qilish, ish o'rinlarini yaratish, eksport masalasi alohida diqqat markazida bo'ldi. Viloyat iqtisodiyoti faqatgina yirik korxonalarga qarab qolmasligi kerakligi, o'rta va kichik biznes, xizmat ko'rsatish sohalarini rivojlantirish lozimligini qayd etdi prezidentimiz. Hududni rivojlantirish, yuqori daromadli ish o'rni yaratish faqat sanoat orqali bo'ladi, dedi prezident. Buxoroda bu borada katta zaxira va imkoniyatlar bor. Masalan, viloyat salohiyatini to'liq ishga solib, paxtani chuqur qayta ishlashni 100% ga chiqarish uchun imkoniyat yetarli. Shuningdek, viloyatda 2-3 million gektar yaylov bo'lib, bu oziq-ovqatni ko'paytirish, bandlikni ta'minlash uchun katta zaxira. Joriy yil 6 oyida viloyatga 250 million dollar to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb qilingan bo'lib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 1.5 baravarga oshgan. Lekin tumanlarning bu boradagi imkoniyatlari katta ekani ko'rsatib, to'qimachilik, charm payabzal, pillachilik kabi yo'nalishlarda ko'rsatib o'tildi. Shuningdek, turizmdagi zaxiralar ham qayd etildi. Bunda viloyatning turizm salohiyatini to'liq ishga solib, 25 ming aholi bandligi va 300 million dollar eksport tushumini ta'minlash mumkin. Prezidentimiz shu kabi yo'nalishlarda yil yakuniga qadar amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalarni belgilab berdi.